Endi istayapman, lekin vaksina pulku. Hayotimizga juda og'ir ta'sir qiladi. Og'ir vaziyatga tushib qolamiz. Maskan taqib yursak bo'ldi, xudo xolisa nasib qilsa, bu yaxshi bo'ldi. Hozircha kasallik yo'q. Men tasavvur qila olmayman. Tasavvur qila olmayman. Bir yil avval O'zbekistonda qanaqa voqea sodir bo'lgani esingizdami? Bundan ro'parasi bir yil avval O'zbekistonda butun mamlakat hayotiga jiddiy ta'sir o'tkazgan voqealar yuz bergan edi. 2020 yil 15 mart kuni respublikada ilk koronavirus holati rasman qayd etilgan, 16 martdan esa karantin cheklovlari joriy etila boshlangan. Xususan maktab bog'chalar yopilgan edi. Bu kunlar hamon o'zbekistonliklarning yodidami? Albatta, bu voqea esimizda. Uzoq xalqqa og'ir keldi. Odamlarni qiynalishiga sababchi bo'ldi. Esimda karantin bo'lgan. Koronavirusga qarshi karantin e'lon qilinib, shu bugundan boshlab karantin bo'lgan. Ha, esimda. Koronavirus. Ha, esimda. Hamma mana ya'ni niqoblar taqishni boshladi-yu. O'tgan yil shuni payt karantin boshlangan, shu esimda. Bir necha oyga cho'zilgan qat'iy karantin mamlakatdagi hayotni deyarli falajlantirib qo'ygan edi. O'sha vaqtlarda suhbatdoshlarimizning hayoti qanday kechdi? Tirikchiligi nima bo'ldi? Umuman savdo tirikchilik qilmadim karantinda. Uyda o'tirdik. Bankdan qarz olib, sabr qilib o'tirdik. Qarz to'layapmiz hozir ishlab. Endi deyarli hammaga, bitta menga emas, ko'pchilikka bari ta'sir qildi. Yaxshi deb olmaydi baribir. Savdo bo'lmadi, karantinda o'tirdik uyda. Tirikchilikka anaqa bo'ldi, minus bo'ldi. Mana koronavirus pnevmoniya payti. Endi siz ishlab bo'lmadi, ishlamadik, o'tirdik uyda. Ish bo'lmadi. Hozir mana ishga chiqqanmiz, karantin, odamlarda pul yo'q. Bir ikki ishlaylik desak, kunlikka chiqamiz, mana bir kun ishlasak, to'rt kun ish yo'q. Kvartira, yeb ichish, bola chaqa deganda qoplamayapti umuman. Yog' olay uyga bo'lsang, qimmat, 180. Nima qilay? O'g'irlik qila olmasak, bironasi qila olmasak ish yo'q. Qani bizga ish bo'lsa, sherkim ishlaymiz, qishlog'imizda ishlab yuramiz. Qishloqda ish yo'qligi uchun mana shu yerda yuribmiz. Oilaga ancha ta'siri bo'ldi. Bu nima deydi? Moddiy tomondan, hamma tomondan ta'sir bo'ldi. Bolalarga ta'sir bo'ldi. O'quvchi bolalarim bor, ularga ta'sir bo'ldi. Maktab bo'lmadi. Karantin kunlari, keyin shu g'amlaganlarimiz yedik, ishladik. Sal-sal, uncha-muncha ko'p bo'lmadi, lekin ko'p ishlamadik, lekin shu qoringa yarasha bo'ldi. Tirikchilik bo'lyapti, orada ancha endi ko'chaga chiqmasdan o'tirdik, lekin prezidentimiz ancha-muncha yordamlar qilib, bizaga qo'ldan kelgancha yordam qildi. Rahmat aytamiz o'shalarga. O'zimni shaxsiy hayotimda endi hammani boshidan o'tdi, karantin bo'ldi, biz hamanaqa kasal bo'lib o'tdik. Qayerga borsak, masalan, davoladi, dori-porilarni berdi, qaradi, shu kasal bo'ldi, boshqa narsalardan uncha qiynalmadi. Hamma narsa qimmat bo'lib ketdi. Qiyin o'tdi. Endi yo'qda, bu yoqda ish qildik, ish ham bo'lmadi-da, lekin qiyin bo'ldi sharoit. Og'ir desa ham bo'ladi. Juda hozir o'nglanishli bo'ldi. Ancha odamlarni bir-biriga nisbatan uyda o'tirganimizga mehr-oqibat oshdi. Ancha ko'zimiz ham ochildi, o'z-o'zini mana saqlaydigan bo'ldi. Ko'cha ko'ylarda baba karantin royalariga qoidalarga rioya qiladigan bo'ldik. BBC bilan suhbatda odamlar pandemiya sabab o'z hayotlarida yuz bergan eng katta o'zgarishlar haqida so'zlaydilar. Eng katta o'zgarishmi? Yo'qotish bo'ldi. Endi insonlar hayotimizda ko'p odamlar yo'qoldi. Masalan, eng qadrli insonlarimiz, bolam o'qishdan qolib ketdi. Mana bu yil Amerikaga topshirardi, o'tolmay qoldi. Agar shu karantin bo'lmaganda bolam yaxshi o'qib Amerikaga o'tib ketgan bo'lardi. Shu oilada o'zaro kelishmovchiliklarga sabab bo'ladigan muammolardan hal bo'ldik. BBC odamlarga mikrofon tutayotgan ayni bir vaqtda koronavirusga oid tashvishli xabarlar oqimi yana kuchaya boshladi. Poytaxtning 3 tumanida maktablar qaytadan yopilgani e'lon qilindi. Rasmiylar aholini kasallanganlar soni yana orta boshlaganidan ogohlantirib chiqib, Toshkent shahrida karantin talablariga rioya etilishi qat'iy nazoratga olinishi, bozorlarda esa karantin choralari qaytadan kuchaytirilishini ma'lum qildilar. Bunday holat odamlarni qanchalik tashvishlantirmoqda? Qo'rqyapman, rosa qo'rqyapman. Qo'rqyapman. Eshitib, hozir men ana dehqon bozor tarafda turuvdim. Bir pas anaqa maskasiz yurmanglar. Nimani qo'llariga anaqalar taqib, nima qilganiga bab xavotir olib, hozir o'zim anjonligimga telefon qildim. Anjon, tinchmi? Hozir Toshkentda shunaqa bo'lyapti deb, hozir telefonda gaplashtiruvdim.
Ancha xavotirga soladi. Endi bolalarim ishlaydi, ertalab ketadi, kechqurun keladi. Kelganchiroq hovuchlab o'tirasiz. Qiyin-ku baribir. Albatta xavfga tushamiz, chunki yon atrofimizdagi odamlarga zarar yetkazishi mumkin. Avvalambor shu do'stlarimizga zarar yetishi mumkin. Avval xudoda endi biz nima deymiz? Shu maskan taqib yursak bo'ldi, xudo xolisa nasib qilsa, bayaq yaxshi bo'ldi. Hozircha kasallik yo'q-ku. O'zbekistonda keksalar, shifokorlar, o'qituvchilar, harbiylar kabi 4 milliondan ziyodroq insonlar koronavirusga qarshi vaksinani birinchilardan va bepul olishi mumkinligi ma'lum etilgan. Odamlar o'zlari va oilalari sog'ligini o'ylagan holda vaksina olishni rejalashtirmoqdami? Endi istayapman, lekin vaksina pul-ku. Unaqa hammaga bolalarim bor, oilagidagilar, ularga shuncha 200 ming oshiq deydi, unga pul yetkazib olishimiz qiyin, lekin hali o'ylab ko'rganim yo'q. Vaksina, xudoga shukr qilamanki, vaksinaga yetib bormasak kerak. Nimaga siz vaksina to'g'ri, endi kasallikni oldini oladi-ku. O'sha kasallikka bormaylik, vaksinaga muhtoj qilmasin. Albatta, albatta vaksinaga harakat qilamiz. Endi o'shani kutyapmiz. Nasib qilsa o'sha vaksinani olamiz. Endi O'zbekistonga kirib keldi degan xabarlar bor. Endi vaksina rejasi bor, albatta. Agar davlat tomonidan qilinadigan bo'lsa, vaksinaga biz tayyormiz. Endi sog'lig'imiz uchun olish kerak bo'lsa olamiz de vaksinani. Pulli bo'lsa ham olamiz, iloji yo'q. Sog'lig'imizni o'ylaymiz. Boshqalarga ta'sir qilmasligini xohlayman. Birinchi bo'lib shuni o'ylayapman. Endi uydagilar olishdi-yu vaksina. Men olmadim lekin hali. Men sog'lomman, hali olmadim lekin. Agar karantin cheklovlari qaytadan kuchaytirilsa, odamlar o'z hayotlarini qanday tasavvur qiladilar? Bilmayman, tasavvur qila olmayman. Tasavvur qila olmayman. Bilmayman, endi unda paytda vahima bo'ldi, odam ko'chada yo'q, bunaqaga vahimaga tushdim, endi bilmayman. Juda ham og'ir ta'sir qiladi. Hayotimizga juda og'ir ta'sir qiladi. Og'ir vaziyatga tushib qolamiz. Tushkunlikka tushib qolamiz. Avvalambor boshidan tushkunlikka tushib qolamiz. Nima dedi? O'tkeli ancha nimalarimiz bor dedi. Endi bu safar unaqa hali ko'p narsa to'plalganmiz yo'q hali. Chunki endi qishdan chiqib turibmiz. Bu safargi karantin menimcha juda katta ta'sir qiladi. Chunki bir marta karantinda o'zi nima deydi, O'zbekiston xalqiga juda katta ta'sir ko'rsatdi bitta karantin. Endi men ham shu xalq qator insonmanda, men ham hayotimga katta ta'sir qiladi. Nima tirichilik, ro'zg'or boqamiz, oila, bola chaqa. Misol karantin bo'lsa uydan chiqish yo'q, yana ko'chaga chiqish yo'q. Qiynalamiz endi misol. Hammamiz ham qiynalamiz-ku misol endi. Endi avvalasi unaqa bo'lmasin-ku. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketar endi. Yana battar bo'ladi-da. Bundan ham battar bo'ladi. Bo'lmasin xolayman. Bilmadim. Shunaqa holat bo'lsa kerak yana. Shunaqa holatga o'rgandik-ku endi, o'rganyapmiz sekin-sekin.